Bugün biz ko'rib chiqadigan jinoyatchiga yaxshilab razm soling. Bu ko'rinishidan sipo ko'ringan yigit uncha-muncha aktyorni yo'lda qoldirib ketsa kerak. Chunki uning juda ham aybsiz, mehribon, qo'y og'zidan cho'p olmaydigan boladek o'zini tutishiga qarab odam hayron qoladi. Aslida esa u bekorga qamalmagan. Bekorga Alloh uni qonun qo'li bilan jazolamayapti. Ayolim bilan tanishganim, shu novochilik qilib yurgan paytlarimda tanishganman. Gaplashib, yaxshi ko'rishib yurganmiz. Orada o'g'irlik qilib qamalib ketib qoldim. 3 oy o'zimizda turmada bo'ldim. Oxirgi ko'rgan ko'ylagimiz shunaqa chiroyli ekan. Menga juda ham yoqdi. Ha. O'shani to'yimiz kuni kiyaman. Agar kiysam, hammani ko'zi menda bo'ladi. Juda ham chiroyli ekan. O'zi ham bitta yagona bo'laman. Senga ham yoqdi. Yelkasi ochiqroqmi deyman-da? Ochiqmas-ku. Undan ham battarlari bor edi-ku. Ha, bo'ldi, xafa bo'lurmi? To'ygacha yana bir kelib ketamiz. Lekin bitta shartim bor. Qanaqa? Yelkasiga to'rt tasha olasan. Mayli, o'sha kun kelsin-chi. Balki salon cho'bi narsa o'ylab topar. Oy, aqlligim o'zimmi? Mani biror joyga borasmi? Qayerga boramiz? Bilmadim, ovqatlanishgami, aylanishgami? Hop, hop. Shahzod Qo'chqor. Adashmadimmi? Yo'q, adashmadingiz. Tinchlik. Tinchlikmas-da. Biz bilan ichki ishlarga borishingizga to'g'ri keladi. Nima gap, tushuntiroq gapiring. O'zingizni go'llikka solmang. Sherigingiz allaqachon ushlangan. Ko'rsatma berib yotibdi. Shahzod aka, nima gap, tinchlikmi o'zi? Munisa, sen uyga borib turavergin. Anglashilmovchilik bo'ldi shekilli. Oldinga o'zim o'taman. Keyin ovqatlanishga o'tamiz birga. Xo'p, mayli. Ketdik, yuring. Qani boshlang. Demak, Shahzod o'zidan bir yosh kichik bo'lgan qo'shnisi bilan chekka bir qishloqqa borib, u yerdagi xonadonlarning biriga o'g'irlikka tushishadi. Asosan bu uydan kaptarlarni olib chiqib ketmoqchi bo'lishadi-yu, nafslari ustun kelib, qo'liga tushgan pul va tillalarni ham o'marib ketishadi. Xuddi shu o'g'rilik jinoyati bilan 3 oy qamaladi. Va undan keyingi qolgan muddatni uy qamoqda o'tkazadi. Shuncha 3 oy ichida shuni davlatimiz nimasi bilan yengillik bilan uy qamog'i berilyapti menga. 5 yil uy qamog'i beryapti. Shuna bo'lib chiqib boryapman ozodlikka. Uydagilarni, kelinizni uyga boryapman. Kelinizni uyga borib sochilikka olib boryapman, boshqa bo'lyapti, rozilik berishyapti. Shu to'y belgilanadigan kunlar bo'lyapti. Orada bu kelinizni yaxshi ko'rib yurgan bola urush janjal qilyapti, bor. To'xta. Qo'y bir qo'lingni, bu nima qilganing? Sanda gapim bor. Nima gap? Nima men yuborgan sovchilarni qaytarib olding? Nima qilishim kerak edi? Qaytarmasligim kerakmi-da? Qaytarmasliging kerak edi. Javohir. Men seni sevmayman, bilasan-ku. Nimaga yana odam yubording? Yugurganlik emas, buyurganniki bo'ladi. Menga qara. Boshqa ortimdan yurmagin. Men allaqachon unashtirishgan. Endi men boshi boylangan qizman. Ko'rdim o'sha bolani. Mening ortiq joyi bo'lmadi. Gap bitta. Nima desang tegin. Men baribir unga tegaman. Bekor qilasan. Afsuslanib qolmaysan. Afsuslanmaymi yo'mi senga nima? İltimos ketgin, odamlarning o'rtasida gap so'zga qolib ketaman. Ketaman. Lekin bilib qo'y, seni hech kimga bermayman. Sen baribir meniki bo'lasan. Men Shahzod ekanmi deyman, tushundingmi? Ko'zimga ko'rma. Meniki bo'lasan baribir. Bu keliningiz o'zimiz Farg'ona viloyati Turon tekstilda ishlardi.
ishlardi. Shu yerda ahram bo'lib ishlaydigan bola yaxshi ko'rib qo'ygan. Yaxshi ko'rib qolib kelinni orqasidan yurgan, boshqa bo'lgan. Orada sovchi jo'natgan. Sovchi jo'natib uydagilar bermagan, kelinizni orzulay berib bermagan. Shahzodning qalligini esa ishxonasidagi yigit Javohir yoqtirardi va doimiy yo'lini to'sardi. U yuborgan sovchilarga yo'q javobini bergan bo'lsa-da, Shahzodning qalligi bo'lmoq Munisaning uyiga kelib, otasi bilan uchrashishgacha boradi. Yoshlarning qoni qaynoq bo'ladi deyshadi. Bu yigit ham andishani bir chekkaga yig'ishtirib qo'yadi. Shahzod qanchalik unga tushuntirishga harakat qilmasin, Javohir daraxtning shirasidek Munisaga yopishib oladi. Shu ishlab turgan joyimda kelinim telefon qilyapti. Shunaqa shunaqa bo'lyapti, keling deyapti. Xo'p deyapman, boryapman. Alo. Shahzod aka. Ha, Munisa. Anu Javohir kelib uyimizda janjal qilyapti. Dadam bilan mushlashyapti. Iltimos, keling. Yana keldimi? Ha, dadam bilan urushyapti. Iltimos, tezroq keling. Xo'p, hozir ketyapman. Boryapman. U kelinizni uyida endi qaynatam bilan, kelinizni dadasi bilan qo'lma-qo'lgacha boryapti. Turish janjal. He, bola. Seni hurmatingni qilib uyga kirgizdim. Senga qayta-qayta tushuntiryapman. Men qizimni unashtirib qo'ydim. Qanaqa tushunmaydigan bolasan sen? Men qizingizni sevaman. Unga uylanaman, ko'rasiz hali. Söz berdimmi, men ustidan chiqqan bolamı? Kelgan sovchilaringa tushuntirdim-ku axir. Nega tushunmaysan? Men ham söz berdimmi, uni qilaman. Labzi bor odamman. Tushundingmi? Agar qizingiz bermasiz, olib qochib ketaman. Iflos. Nima deding? Shu gapingga hali ko'rsatib qo'yaman. O, menga qarang, o'zimga javob bera olmay qolaman. Qiynalib qolasiz. Ey, qo'lingni ol. Menga qara. Hali sen menga do'qiladigan bo'ldingmi? Senga endi o'lsam ham qizimni bermayman. Tarbiyasiz. Yo'qol uyimdan. Ko'zimga ko'rinma. Men tarbiyasiz bo'lsam, kimga qiz berayotganingizni bilasizmi? Bitta betayingni beryapsiz. Ey, sendan ko'ra o'sha afzal, tushundingmi? Rozilik bermasangiz ketmayman, shu yerda turaman men. Ketasan. Tushundingmi? Ketasan. Murras. Sani maqsading qo'shnilarni oldida sharmanda qilishmi meni? Men senga necha marta aytdim, ha? Erkakmisan o'zi, ha? Men sevgan qizni uyiga nima kelyapsan? Men senga aytdim, uylanaman unga dedim. Tushundingmi? Nima kelyapsan endi? Kevuraman, ishim bo'lmasin. Nima ishim bo'lmaydi? Men bilan ishim bo'lmasin, senga emas. Kelmaysan. Kelmaysan, tushundingmi? Kelmaysan. Senga. O'chir ovozingni. Bo'ldi qil. Ey, bo'ldi qil. Yaxshilikcha ket. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Unda hozir militsiya chaqiraman. Senga odam deb tushuntirgandim. Mayli. Men ketaman. Lekin moro ikkalingni ikkita quloqing bilan yaxshilab eshitib ol. Mash qizingni boru, men bir sote latta bilan yashamaydigan qilib ketaman. O, nima deyapsan? Ey, bo'ldi qil ikkalang ham. Yo'qol. Milisaga arz qilaman, yo'qol. Ikkalingni ham qaratdi. Kutgan surprizlarim bor hali sallay. O'g'lim, mayli Shahzod, xafa bo'lmang. Har kuni uyinga kelyapti. Shundan bezilib ketdim. Uyga olib kirib gaplashsam tushunarmi deb o'yladim. O'zi men sizdan kechirim so'rashim kerak. Munisaning otasi yaxshi insonligidanmi yoki qizining Shahzodda ko'ngli borligidanmi, xullas negadir qamalgan bo'lsa-da shu yigitga qizini berishga qaror qiladi. Ehtimol u ham yigitning mo'mingina qilib o'zini ko'rsatishiga aldanib qolgandir. Umr savdosi juda ham nozik masala bo'lsa-da, bu oila tavakkal qiladi. Ammo Shahzod bu qurbonlikning qadriga yetarmikan? Bo'lajak xotini va uning oilasini afsuslantirib qo'ymasmikan? Bola ketyapti-da, tinchib ketdi shun bilan, yo'g'ib ketdi u bola, boshqa bo'ldi. Orada to'y belgilandi, to'y belgilandi. To'yga 2 kun qolganda telefon qilyapti bu bola menga. Telefon qilib, shunaqa shunaqa ekan, to'yin ekan uka deyapti. Gaplashamiz lekin bir martaga deyapti, sen bilan deyapti.
Bol deyapman, Toyota olursun deyapman, gaplashamiz sen bilan. Orada Toyota boshqa bo'ldi endi. Bizda vodiyda kelin salom degan narsa bor. Qaynatamlarga bordik chaqirishgan. Borib mehmon bo'ldik, mehmondorchilik tugadi. Uydagilar jo'natdim uyga, boraveringlarni. To'yda rasmlari chiqibdi, men olib boraman. Uydagilar ketishdi. Men orada to'yda rasmlarni olishdan oldim, bolam uyga bordim. Uyga borsam, uyini uji sotib olgan, ko'chib ketgan boshqa joyga. Ko'chib ketganda hech kim bilmaydi endi qayerga ko'chib ketganini, hech kim bilmaydi. Bo'p tutardim, yo'g'isa indamaymiz dedim-da ketdim men ham. Shu bilan orada ancha vaqt o'tdi. Orada qizim tug'ildi. Ha. Bugun boshqachasiz. Tinchlikmi? Nima gap? Biror gap bo'ldimi? Bilasam. Shu paytgacha meni hech kim rayimni qaytarmagan. Qaytarish salom qilar ekan. Sen uzunmiksan. Sen yetsen bo'ladi. Xullas, bitta qizni bir paytli qattiq sevganman. Uydagilar menga berishmagan. Qayerdagi bitta lattaga uzatib yuborishgan. Ularni ancha unutib yuboruvdi. Shu bugun ko'rib qoldim ularni. Farzandli bo'lishibdi. Juda ham baxtli, chiroyli oila bo'lishibdi. Lekin yomon alam qildi borib, hasad qildi. Voy, hali shunga shunchami? Men siz oldingizda nima qilib yuribman? Bunaqa narsalarni unutishga men sizga yordam beraman. Yaxshi ham sen borsa. Menga qara. Senga pul kerak edi. G'alat savollarni berasiz-a? Hozirgi zamonda kimga pul kerak emas? Ayting, hammaga kerak. Men senga pul beraman. Xullas, o'shalarning oilasini buzish kerak. Oh. Katta ish-ku. Bunaqa ishni soqqasi ham katta bo'lish kerak. Pulidan xavotir olma. Qancha so'rasa ham beraman. Avval o'ylab olishim kerak ekan. O'ylab nima qilasan? Hozir telefon qilib hal qilamiz shotni o'zida. Qizim tug'ilgandan keyin kunlarda o'sha ustachilik qilib yurgan kunim telefon qilyapti yana o'sha bola. Men nomerimni almashtirmaganman. U bola telefon qilyapti. Qizli bo'lsan, farzandli bo'lsan, shu unutilib ketgan u narsalar. Unutilib ketgan, endi qizli bo'lsan uka deyapti. Bu mehmondorchilikka chaqirasanmi deyapti. Bo'ldi aka deyapman, ke deyapman mehmon qilish nima deyapman. Osh-bosh yeb ketasan deyapman. Orada ichkilik nimalar ham olib qo'y bo'pti, boraman deyapti. Bo'pti, kelaver deyapman, olib qo'yaman deyapman. Alo. Alo. Shahzod, sanmisan, qalaysan? Yaxshi, rahmat. Qizchali bo'lsan, tabriklayman. Ha, qizchali bo'ldim, rahmat. Tabriklagani bormoqchi edim. Tushunmadim. Tabriklan nima qilasiz? Shuncha gaplardan keyin. Qo'y, eski gaplar unutsang-chi uka. Bir o'tiraylik, nima deysan? Ha, bo'ldi aka, o'tirsak o'tiraveramiz. Xo'p, qayerda, qachon o'tiramiz? Ana, endi bu boshqa gap bo'ldi. Xullas, qara, unda bunday qilamiz. Sen yaxshi sharoit qilib qo'y. Ichkilik bormi? Hammasini qilib qo'y. Men senga chiroyli surpriz bilan boraman. Surpriz deysizmi? Suyunchisi ham o'zimda. Ha, bo'ldi, kelaveringki. Ki. Lekin borib, men bitta o'zim bormayman. Yonimda bitta sevgilim bilan boraman. Jonimma boraman sen oldingga. Xo'p, xo'p, kelavering. Voy, balosiz. Qali. Dushmaningiz bilan, ha? Do'stlashib ham oldingiz. Ishqal bo'ldi. Tavba. Endi bu yog'i seni qo'lingda. Bo'ldi. Roziman. Ertaga seni o'zim olib borib, uni uyining oldiga tashlab qo'yaman. Mani ishim chiqib qoldi deb bahona qilib, seni tashlab ketaman uni oldiga. Men borgunimcha o'zing ish pishitib qo'yasan. Bo'ldi, bo'ldi. Chunki bir qiz ustida bahslashuv oldindan boshlanib bo'lgan edi. Qiz turmushga chiqsa-da, hatto bir bolalik bo'lsa-da, bu oilani Javohir tinch qo'ymasdi. U qaslashuvning eng xunuk va past rejasini tuzadi. Shahzodning birdan bir boshlang'ich nuqtadagi xatosi
mana shu raqibi bilan hali ham gaplashib, osh qatiq bo'lib yurgani deydi. Unga qarshi fitna tayyorlanayotganidan uning umuman xabari bo'lmagan. Raqibi Javohir esa bir qozonda ikkita qo'chqorning bosh qaynamasligini tushunishni istamasdi. Hamma yo bo'ldi. Endi telefon qilsam ham bo'laveradi. Ha, Shahzod. Alo. Javohir aka, kelib qoldingizmi? Hamma narsa tayyor. Ha, Shahzod. Men kelib o'tirdim. Ishxonadan chaqirib qolishdi. Ha, aytmoqchi, mehmonim bilan boryotdim. Hozir yetib boradi. İhtimol şunu yünge okurup dur. Yarım saatte uzun gelin. Hake. Uziz. Bu meseleyiz galatımaz mı? Hayır, galatımaz. Hava durun bak. Hemen sıcağıydı. Tezra çıkıp kutu ol. Kafa bu pomasla. Sarık palto giyiyor ya üstüge. Taziyeti bargen bu sekeliyim hanımcı. Tezra çıkın fakat. Hop. Hop peki. Rahmet. Hop. Oyun boshlandik ya. Telefon qilib, "Bo'ldi" deyapti, "Mana u qiz bilan boradigan edim, bu qiz yetib borib qopti" deyapti. "Kutib ol shuni" deyapti, "Mencha turib yetib boraman" deyapti. Yashab yurgan bo'lgan qiz bilan, o'sha qiz bilan kelmoqchi bo'lyapti. "Xo'p" deyapman, "Kelaver" deyapman. Chiqyapman, bu qizni kutib olyapman men. Alo. Nima men kutib turaveramanmi? Hozir chiqadi dedingiz. Yarim soatdan beri kutib turibman. Hozir chiqadi, shoshilmay aytib qo'yganmi? Hozir chiqmasa ketaman. Men sen bilan kelishganman, qatki ketasan. Bo'pti, xo'p. Chiqsa tezroq chiqsin. Kutib tur, chiqadiki qimirlama. Hozir tushadi u joy. Bo'pti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Manzura sizmi? Ha. Shahzod, sizmi? Ha, men. Odamni shunchalik ham kuttiradimi? Mehmonga kelayotgan bo'lsak, Javohir aka ham hozir yarim soatda kelib qolsa kerak. Ungacha men sizkida turib turar ekanman. Javohir aka bilan telefonda gaplashgandim. Ha, menga ham shunaqa degandilar. Turib qo'ygan uchun zo'r. Kechirasiz. Chiqisi yo'q. Ketmeyimizmi? Qani yuring. Ayolim uyga ketgan edi, qaynatamlarga ketgan edi. Unga o'zim edim, shunga mehmondorchilikka deydi, kelaver degan ham menga. Shu kelyapti bu qiz, kelyapti, kirgizyapman, kutib olib, uyga olib kiryapman, mashina qilyapti. Keloring. Sukkiz bu yoqqa qo'yib qo'ying. Yuroring. Keling, yuqoriga o'ting. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Xotiningiz yo'qmi? Ha, xotinim. Ha, qizcham bilan onasiniki ketgan edi. Tushunarli. Bu uyda ijarada turasizmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Endi o'zim yoguncha bering menga. A, rahmat. Ichishga u bir narsangiz bormi? Ha, hamma narsa bor faqat. Javohir aka ham kelsalar birga o'tiramizmi degan. Ey.
qo'ysangiz-chi. Bo'ladigan ishni bo'lgani yaxshi. Javohir akam kelsalar, ular bilan ham ichamiz. Xo'p, xo'p. Hozir. Mana hozir. Mana. Siz bemalol o'z yuzingizda his qilavering, anaqa osh qilayotgandim. O'shanga bir qarab qo'y. Xo'p. Rahmat. Alo. Men yetib keldim. Uydaman. Qo'y, bu yog'i yo'qshiyor bo'lendi. Ha, aytgancha pullarni tayyorlab qo'yavering-a? Bo'ldi, joning sog' bo'lsin. Faqat boru, men aytganimdek qilib o'zing yo'qshiyor bo'lgin, shundaymi? Chalg'imay. Menga qara. Endi o'zing bu yog'iga bor makruh hilalaringni ishga solishing kerak, shundaymi? Mani makrimga 40 ta tuya emas, 50 ta tuya ham oz. Hammasi aytganimdek. Xo'p. Bo'pti. Hammasi rejadagidek. Orada telefon qilyapman bolaga, kelyapsanmi desam, kirib boraman deyap, soat 12 gacha deyap, sizlar nima qilib turib, deyap, bo'pti deyapman. Osh qilyapman, boshqa qilyapmiz, o'tirib kutib, kelmayapti. Kelmayapti. Telefon qilchi deyapman u qizga, u qiz telefon qilyapti, kelmas ekan bugun deyap. Bo'pti deyapman-da, o'zim telefon qilyapman keyin. Telefon qilsam ko'tarmayapti telefon. SMS yozyapman keyin. Ket tezroq deyapman, ham yo'q, tayyor, kelib olib ketasan, yeb-yeb moyini olib ket deyapman. Men bosh og'riq kerak emas menga deyapman. Sam innamay javob ham yozmayapti, boshqa ham bo'lmayapti. Voy bu. Namuncha hidi zo'r. Qo'lingiz shirinmi deyman? Endi ishxonada ko'pincha o'zim ovqat qilaman. Shuning uchun to'g'risini aytsam, osh qilish sayrat boraman. Hidi zo'r. Oshni sayrat varishingiz aniq. Anovi telefon qildingizmi? Javohir akangizga? Qachon kelar ekan? Ha, telefon qildim. Hozir uzoqroqda ekan. Kelib qolsa kerak. Qushlarga ham qiziqasizmi? Ha. Yaxshi ko'raman. Yoshligimdan qushlarga mehrim boshqacha. Nimaga bu telefonni o'chirib qo'yaveradi, ey? O'zi shunaqa. Doim shunaqa, meni kuttirishni yaxshi ko'radi. O'zi chaqirishga chaqirdi, o'tiringlar dedi. Nima telefon ko'tarmaydi? Menga qarang. Keling, uni deb ezilib o'tirmaymiz-ku. Keling, undan ko'ra qittiq-qittiq qilamiz. Nima dedingiz? Yo'q, ey. Qanaqa bo'lar ekan? G'alati emasmi? Voy, nimasi g'alati? Namuncha mandan uyalasiz? Nima? Men mushukmidim, sizni yeb qo'yadigan? Kayfiyatimizni ko'taramiz. Boring, olib chiqing. Men shu yerda ichkim kelyapti. Oshni hidlab, birga ichamiz. Boring. Xo'p. Alo. Hammasi rejadagidek ketyapti. Yaxshimi? Ha. Senga ishonaman-da, bilasan-u. Ha, bo'pti. Keyin gaplashamiz, xo'p? Bo'ldi, bo'ldi. Ehtiyot bo'l sana. Mana bu endi boshqa gap. O'xshadi. O'xshamaganini qo'ymayman hali. Bir marta bo'lsa ham alamim molonansa.
parokanda bo'ladi oiling hali. Nima qilyapsan? Endi gaplashib o'tirasiz tilda. Bog'imda nastarim bor, gullaydi har yil bahor. Nastarin guli mayda, unday gul bordir qayda. Mayda. Qoyil. Menga yoqdi. Qayerda yashayapsan? Sen shu bola bilan yashab yuribman. Endi u qizni qanday? Uy yo'q. Uy yo'q ekan. 2 marta turmush qurgan. Birinchi turmushdan ajrab ketgan, mahallasida sharmanda bo'lib ajrab ketgan. İkinci turmuşta eri qamalib ketgan bo'lgan. Shu bilan ko'chaga chiqib ketgan qiz bo'lgan. Men Javohir bilan yashamoqchi emasman. Siz uni oldida oltinsiz. Qaniydi, meni ham sizga o'xshagan, tushunadigan erim bo'lgan deydi. Keldi shekilli. Kim bo'ldi ekan? U bu paytda kelish kerak emasdi-yu. Kim ekan? Nimaga u? Menga sukelyapti. Bular meni qo'lga tushirishmoqchimi? Hozir. Shu u bilan yashayim kelmayapti meni deyapti. Yashayim kelmayapti, chunki kvartira kerak menga yashagani deyapti. Siz yaxshi ko'rib qoldim, siz bilan mana shu kvartira bo'lsa top bering deyapti. İşte yashab yuraman deyapti. Ha, bo'pti, surishtirib ko'raman deyapman. Telefonda ikkitasi tanishlar telefon qilyapmanda, shuna kvartira kerak bittasiga deyapman. Top berish bo'lsa, bir xonali bo'lsa ham deyapman. Bo'pti deyapti, gaplashamiz ertagalikka deyapti. Ha, bo'pti deyapman, nomeringni berib qo'yaman deyapman. Telefon qiladi. Shuna joylashtirib qo'yishasan deyapman. Men sizga yoqamanmi? Ha? Chiroylisiz, albatta yoqasiz. Javohirdan voz kechib keta olmaymanda. Nimaga? Mani uyim yo'q. U bilan esa uyi bor bo'lgani uchun yashayapman. Sizni esa bir ko'rishda yoqtirib qoldim. Muammo shu? Uyingiz bo'lsa hal bo'ladimi hammasi? Ha. O'sha onda yo'q ketaman undan. Menga uy, kiyim-kechak, yeb ichish deganlaridek o'shalarni qilib bersangiz, har bir kuningizni jannatda o'tkazasiz. Menga qarang, yana Javohir kelaman deganmidi? Telefon qildingizmi? Namuncha shu Javohir o'ylamasangiz, jin ursin. Kelib qolaman, kelaman dedi-ku. Endi siz bilan bu yoqda bunaqa o'tirish xijolat bo'layman, to'g'risi. Uy masalasini ertaga hal qilamiz. Lekin rosa ham qimmat ekansiz. Shunga arziyman-da jonim. Maosh soli. Ayoli buzuq ayollar va ichkilik bo'lgan joyda albatta shayton ham bo'ladi. Shahzod ham bu ayol tomonidan tashlangan to'rga osongina ilinadi. Qarmoqqa ilinishida esa ortiqcha kuch shart emasdi. Chunki uning o'zining bunday ishlarga moyilligi bo'lib, hech kim uni majburlab shahvatona qarattirmagan va majburlab ichirmagan. Bariga insonning o'zi sababchi va aybdor bo'ladi. Mana shunday qadamba qadam noxushlik sari borayotganini afsus Shahzod bilmasdi ham. O'ylab ham ko'rmasdi. Ha, tinchligimi qizim? Nega bezo o'tasan? Nima bo'ldi? Haliki bilmadim. Nimagadir Shahzod akam telefonni ko'tarmayaptilar. Shunga nima bo'ldi ekan deb xavotir olyapman, ko'nglim g'ash. Ha, ishda turdi ering. İşlash kerak-ku. Bilmadim. Sen bo'lsa ha deb telefon qilaverasanmi ishdagi odamga? Dada, xavotir olyapman-da. Hech bunaqa qilmasdilar. Nima? Senga u yosh bolamidi qizim? Kechasi bilan uxlamadim. Nimagadir ko'nglim g'ash. Kecha gaplashgandim, hammasi yaxshi edi. Bugun mana telefonni ko'tarmayaptilar. O'zi
uyda kuyov bilan urushib yetib qolmaganmidilaring? Yo'q, dada, urushmagandik. Hammasi joyida edi. Bilmadim. Nimadir bo'lgan bo'lsa-chi? Bu nima deganing? Nafasingni issiq qil. Uyga borib keling, iltimos. O'zi kechagina kelgan bo'lsang, ozgina tursang bo'lmaydimi? Darrov ketasanmi? Ering ham kechgacha ishda bo'laman. Uyda yolg'iz o'tirmasin dedi. Birovga boraman, qaytaman. Iltimos, borib keling, yo'dimang. Dadani ko'ngli bolada, bolani ko'ngli dalada ekanda. Bo'pti, yur o'zim mashinada olib borib kelaman. Go'sham qolmabdi uyda. Kechqurun mazza qilib sho'rva qilib ichamiz. O'tir qizim. Qanday vahima qilasan ey qizim ey? Mana ko'rasan. Hozir borishingga hamma yoq yaxshi bo'ladi. Yoshligingdan o'zi shunaqa vahimachisan. Bo'pti dada, jon tezroq hayding. Ayol kishining ko'ngli oldindan sezish qobiliyatiga ega bo'ladi deyshadi. Munisa ham eridan o'sha kuni negadir tinmay xavotir ola boshlaydi. Uning yuragi bir noxushlik bo'lishini sezgandek, nuqul uyiga, erini oldiga borib kelish uchun unday beradi. Ayol eridan xavotir olib turgan bir paytda esa eri ko'ngilxushlik bilan ovora edi. U aslida qarmoqqa ilingan qo'rakligidan bexabar bir o'lja edi. Aslida esa sipolikning ortida yashirinib yotgan asl bashara o'zini ko'rsatayotgan edi. Qayta istiyapti. Ayolim telefon qildi orada bir. Telefon qayta istiyapti. Uyidaman dedim. Lekin bildirmadim bu narsani. Aytmadim endi. Ko'yini og'rimasin deb aytmadim, indamadim. Edada chat mana hozir. O'zlari qo'ng'iroq qilyaptilar. Qani gaplashchi? Alo. Nima deysan? Namuncha telefon qilaverasan? Qayerda siz? Xavotir oldim sizdan. Nimaga telefoningizni ko'tarmaysiz? Ha, nimaga xavotir olasan? Ishdami? Shuncha qo'ng'iroq qildim, nimaga ko'tarmaysiz? Ha, ish bilan band edim. Xavotirdan o'lay dedim. Nima xavotir olasan? Men senga aytdim-ku, xavotirlanma. Ishdami? Men hozir dadamlar bilan uyga borayotgandim. Qaysi uyga? O'zimiz uyga. Jinnimisan? Nima uyga kelasan sen? Ama uyda yo'qman-ku. Eshik qulab chiqib ketganman. Kalit menda, senda kalit yo'q. Bilmadim, ko'nglim g'ash bo'lganiga. Qo'y o'sha ko'nglingni g'ashligini. Xullas o'zim borib olib kelaman. Tushundingmi? Bo'pti, orqa qaytavergin. Xo'p. Mayli, yaxshi ishling. Charchamang. Chinursan. Kela qomadi shu javob oxiriga. Ayollarning makri 40 tuyaga yuk bo'lar ekan. Bu ayolning ham makridan asta-sekinlik bilan gullab yashnayotgan unsurlar parokandalik tonini kiyayotgan edilar. Shahvoniy niyatlar ustun kelib, aqlni yemira boshladi. Eng katta xato o'z oilasi bilan pok yashab kelayotgan uyda do'stining qizi hisoblanmish bu qizga ko'z olaytirish edi. Birovning omonatiga xiyonat teggap edi bu. Endi yagona umid ko'r bo'lgan ko'zlarning vaqtida ochilib, hammasi o'z iziga qaytishini
kutuş edi. Tinchlik mi? Nima? Yoqmadim mi? Yo'q, gap bunda emas. Hammasi yaxshi. Bilsang, meni oilam bor. Shu oilamni esdan chiqarib qo'yma. Hozir o'zimizda emasmiz. Ko'ngil hech qachon aldamaydi, jonim. Hozir shunaqa gaplarni nima keragi bor? Menga qara. Xullas bugun shu yerda qol. Axir kalating Javohirda qolgan-ku. Baribir qoladigan joyi yo'q. Men ertaga ertalab kelaman. Xushyor paytimizda gaplashib olamiz. Balki ano sevgiling yana bir telefon qilarsa, sen olib ketar. Nima? Men bir o'zim bu yerda qolamanmi? Ustingni qulflab ketaman. Hech kim seni bezovta qilmaydi. Xotinim bo'lsa, o'zim olib kelmagunimcha kelmaydi. Ertalab kelaman. Kelishdingmi? Yaxshi. Mayli. Lekin qo'yganingizda yaxshi bo'lardi. Bo'pti. Yaxshi o'tir. Birinchi kun hech narsa bo'lmadi. Bu qiz qoldi, men ketdim. Tashqaridan qulflab ketdim men. Alo. Alo, Javohirga. Ana u meni uyiga qulflab ketdi. Agar menga bir narsa bo'lsa, kallang bilan javob berasan. Qo'rqma, qo'rqma, senga hech nima bo'lmaydi. Sen asosan pulni o'ylay. Menga qara, mashin ishi bor-u. Yaxshilab o'xshatib bitiradigan bo'lsang, sen pulga ko'ng'ib yuboraman, bilasanmi? Xo'p, mayli. Jin ursin, ahmoq. Narsadan xabaring yo'q. O'chir ovozingni dedim senga. Toshxonada pichoq olib kelyapti. Olib kelib, qo'liga tortaman deyapti. Qo'limni ochaman men o'zim deyapti. Ochor deyapti. Men ochishingdan qo'rqmayman deyapti. Ochor deyapti qo'lingni deyapti. O'zingga zarar yetkazasan sen deyapti. Menga bas deyapti. Yugurib boryapman-da, belidan ushlab olyapman bu yerda. Qo'lida pichoq tushayapti mana qo'limda. Chol shuyapman, bu yoqqa olyapsam, tushyapti oshxonaning narsalari, tushirib yuborish, araq-suruq sindirib yuboryapti hamma yo'lda. Bitta tushirayotgan joyimda qo'lida pichoq olayotgan joyimda bo'yniga tortyapti. Ertalab kelib ochaman dedim. Shu bilan uyga borib dam oldim, uxladim. Ertalab erta turib qaytib kelib eshikni ochib. Manzura?
Kelishuv asosida kelgan bu qiz maqsadiga yetish uchun avval uyga kirib olishi va shahzodni o'z so'zlariga ishontirish kerak edi. Ammo natija u kutgandan ham zo'r bo'lib, u bu yigitning ishonchiga ham kira oldi. Endi yolg'onchilik etapini ishlatib bo'lib, salgina makruh hiyla ishlatsa, hamma ish pishishini bilgan bu ayol ustomonlik bilan keyingi pog'onaga o'tadi. O'zini qancha kuchsiz ko'rsatsa, erkak kishi shuncha o'zini ustun sezib, yana ham mehribon bo'lishini bilgan ayol xuddi shu usulni qo'llaydi. Manzura. Manzura? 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 Ko'zingni och, Manzura. Manzura. Manzura, ko'zingni och, Manzura. Jin ursin. Manzura. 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 Manzura, ko'zingni och. Manzura. Telefon qildim u bola desam, "A, telefon qildim, abetlarga kelar ekan" dedi. Bo'pti dedim, o'zim telefon qildim keyin ishonmasdan. O'zim telefon qilib, "Kelasanmi bugun?" dedim. Desam, "Ha, abetga kirib boraman." Bo'lmasam, menimcha ishim bor dedim. Ishlarimni tugatib, dedim, abetga kelib turaman dedim. Yo'lda ko'rishamiz, kelib bo'lsin dedim. Bo'pti dedi. Bordim, ikkita o'rtog'im bor. O'shalar bilan ish qilayotgandik, uy qurayotgandik. Shu betonini quygandik, apalavkalarni uzib, boshqa qilib tugatib, ikkinchi xonani apalavkasini tiklab, betoni kelgandi, betonini quyib, abetgacha tugatib, uyga qaytib keldim. Qaytib kelyotir, yo'lda telefon qildim bolaga, telefon qilsam, o'choq telefon. Tur, tur, tura qol. Limon javob keldim senga. Ichib olasan. Ma. Ancha o'zing kelib qoldingmi? Ha. Nima vannada yotding? Shuncha joy turib, shuncha xona turib. Qo'rqdim. Nimadan qo'rqding? Bir o'zim hech ham qolmaganman. Oldin har xil ovozlar eshitdim-da. Shunga qo'rqdim. A bu hovli emas-ku, har xil ovoz chiqishi aniq-ku. Yaxshiyamki keldingiz. Endi siz mening yonimda bo'lasiz. Endi qo'rqmayman. Menga qara, anu Javohirga telefon qildingmi? Gaplashdingmi? Eslatmang o'shani. Nimaga? Men necha marta telefon qildim unga. Biror marta ham ko'tarmadi. Ahvoling qanaqa deb so'ramadi ham. Qayerda qoldi ekan deb o'ylamadi ham u. Odammas u. Tushunarli. Men ham telefon ko'tarmayapti. Necha marta telefon qildim. Ko'tarmayapti. Issig'i yo'qmi? Shahzoda aka. A? Maylimi? Boshimni yelkangizga qo'ysam. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Aka, eski xaladinik, televizor, eski kir mashinalar yo'qmi? Yo'q, unaqa narsa yo'q bizda. Bo'lsa yaxshi narxda sotib olamiz. Yo'q dedim sizga. Xo'p, sog' bo'ling. Ey, Manzura.
Sen odam kanaka kocalarga boşlayıpsan ha? Keçeyi yapıyız, isizde yok mu canım? Menge kop-kop vadeler bir gendiz. Esimde, esimde. Lekin men oylam bor. Yana qaytarib aytaman senga. Nima qipti? Men siz oilangizga xalaqit bermayman. Har kuni kelib ketsangiz bo'ldi. Bugunoq anavi Javohir bilan ajrashaman. Bilmadim, bilmadim, bilmadim. Sana menga yoqib qolyapsan aslida. Yo, xotiningizdan qo'rqyapsizmi? Ey, menga qara. Men xotiridan qo'rqadigan erkak edim emasmi? Hurmat qilaman ayol kishini, tushundingmi? Unda davom etamiz. Mani hali makir va nag'malarim ko'p. Bu hali xamir uchidan patir. Sen haqiqiy jinnisan. Keling undan ko'ra pastga tushib ichimlik olib keling. Ishga borishim kerak. Oy, ish qochib ketmas. Borasiz-da. Boring. İçimlik olib keling. Bo'pti, sen oshxonaga kirib bu narsani tayyorlab tur. Ungacha men olib kelaman, xo'pmi? Mayli. Xo'p. Harom yo'ldan yurma. Kasofati uradi deyishadi. Lekin negadir odamzod buni bilib turib, hattoki oxir oqibatlarini ham bilsalar-da, yana shu yo'ldan yuraverishadi. Xudoning bergan kuniga shukr qilib, har bir daqiqadan unumli foydalanib, uni to'g'ri, foydali va savob yo'llarga sarflash kerakligini unutishadi. Kech bo'lmasidan bu ikki adashganlar ham bu yo'ldan yurishmaganda edi. Oqibati yaxshilik bilan tugashi aniq bo'lardi. Bordim, borib, ikkita vakvashkada pivo olib keldim. O'tirib ichdik, boshi bo'ldi. O'tirib ichdi-da, chechkandan keyin majburlayapti ichishga. Majburlab bosh og'riyapti. Jo'rab bo'g'ilyapti. O'g'il bolamisiz, ichmaysizmi deyapti. Quydim, quydim ichaman. Agar menga 3 yil oldin uchraganingda, ha, nima qilardim? Senga teng bo'lardim. Faqat meniki bo'larding o'shanda. Nima? Kulgili gap gapiryapmanmi? Menga qara. Endi men uylanmagan bola bo'lib turib, ikkita uchta yerdan chiqqan ayoldi. Xotin qilib olishim kerakmi? Nima qipti? Senga nima farqi bor? Tushunmadim. Nima farqi yo'q? Endi o'ylagandimki, senga bunaqa narsalarning farqi yo'q deb. Gaping tagida gap bor, to'g'rimi? Qani gapirchi? Yo'q. Gapir dedim. Ha, aytgancha. İçib o'tiribmiz-da, içib o'tirgan joyda bu gapiryapti keyin. Seni ayolingni taniyman men deyapti. Qayerdan tanisan, sen mana shunaqa mana shu bola bilan deyapti. Yurgan bir paytli ayoling deyapti. Bu yurmagan deyapman. Bu bola yurgan orqasidan deyapman. Bu narsadan xabarim bor deyapman. Orqasidan yurgan deyapman, yaxshi ko'rgan deyapman, sovchi qo'ygan deyapman. Bu narsadan xabarim bor deyapman. Sen ko'p narsani bilmaysan, menga bu bola aytgan deyapti. Hamma yo'lda aytib bergan nima bo'lganini, nima bo'lgan deyapman. Gapirchi deyapman. Men seni xotiningni taniyman. Qanaqasiga? Qayerdan taniysan uni? Mayli, qo'ymading, qo'ymading. U meni yigitim Javohir bilan yurgan. O'chir og'zingni. Sen og'zingga qarab gapir, tushundingmi? Men hammasini bilaman. U meni xotinim. Sen o'ynashing bilan yurmagan. Sen o'ynashing meni xotinim orqasida yurgan. Meni xotinim emas. Sovchilarni jo'natgan. Sani ko'p narsadan xabaring yo'q ekan. Nima? Qani bilganlaring gapirchi. Menga Javohir hammasini aytib bergan. Xotining bilan rossa yurgan ekan. Sen esa ko'rsan. Uni ko'rmagansan. Nima deding? O'zi to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi.
Ular rostdan ham chegaradan chiqib yurib qo'yishgan. Ovozingni o'chir. Sani ko'p narsadan xabaring yo'q. O'chir ovozingni dedim senga. Sen farzanding ham o'zingniki bas, yuraverasan sen. Sen ne kadar to'lib yotibdi, o'g'il bolalar, o'g'il bolaman deysan u bir odam qolganiga uylanasan deb. Ye to'xta deyapman shu. Takazat qilib berasanmi, isbotlab berasanmi shu narsani deyapman. Sen isbotlab beraman deb. Bo'ldi deyapman, isbotlab ber deb. Menga qara. Qara. Gapir endi. Sen uyingga kel olib. Nimalar deyapsan o'zingni o'zing? Ha? Sen o'z ko'cha ko'rgan qiz bo'lsang, ikki og'shirin gap gapirganimga, o'zingdan ketib, xotinim haqida har xil gaplar gapiryapsanmi? Xohlasam, gapiraman. Sanlarni hammang bir ko'rsanlar. Va'da berib jonim jonim deb kelguncha ketarasanlar. Gapir qilmasini nima demoqchini hech ko'rdi. Sen bu yerda menga baqirgandan ko'ra, borib xotiningdan hisob so'ragin. Yana senga aytibman. Javohir seni xotining bilan yurgan. Nima? Sen og'zingni ochib mana bu yerda qizingni tug'ilganiga haq berib o'tiribsan. Axir aslida u qiz Javohirning qizi. Nima dedi? Hozir hamma gapimga javob beraman. Qarab tur. Javob ber. Bo'lmasa kallangni olaman shu yerda o'zida. Hozir. Bo'l, tez telefon qil. Telefon qilib, men unga bunaqa-bunaqa qilsam, bu menga jahl qilyapti, bu gapir deya. Ber telefon deb, telefonni olyapman. Nima bo'lgan deyapman, gapir mana deyapman. Gapirchi deyapman, isbotlab berishchi menga deyapman. Masalan, bu bola ya bo'ldi, nima qilgan u qizga bergin telefonda deyapti. Qizga beryapman, gromkani ochib qo'y deyapman. Ochib qo'y deyapman. Ochyapti, gromkani gaplashyapti. Nima gapirmaysan, o'g'il bolamisan? Menga nimalar deyding sen? Daga nima qilib qo'y, daga azat qilib qo'y endi deyapti. Deyapti, "Ey, qo'yor bo'ldi, bo'ldi. Qaytor bo'ldi u bu" deyapti. "Kelor bo'ldi, chiqib sekin kelor" deyapti. "Men ishni tugatib keyin boraman, hamma ishni hal qilib olay" deyapti. A bo'pti bo'lmasa tezroq kelgin deya telefonda o'chiryapti shu bilan. Obbo. Shu paytda telefon qilib nima bor ekan endi? Alo. Alo. Ha, telefonni olarkansan a? Oy, menga qara. Mana o'sha azobning xotini haqida gapirganding. Hamma gaplaring rostmidi? A? Nimalar deyapsan u bo'lligini? Yo'q. Mast emasman, ichmaganman. Sen gaplaringa javob bera olasanmi, Javohir? Shahzodning xotini bilan o'ynashib yurganman deganding. Hatto bola ham meniki deb aytganding-a? Ey, bu yoqqa ber, ey Javohir iflos. Menga qara. Hozir har birta gapirgan gaplaringga isbot topib berasan. Bu masam ikkalang deb challangni olaman. Shundaymi? Shahzod, bo'ldi qiyin do'stim. O'shanga ham ishonasanmi odam qurgandi? Unaqa demaganman do'stim men. U aljira yotibdi-yu do'stim ko'rib olsan. Aldavotdi seni, ishonmagin. Yolg'on. Ayrim nozik masalalar borki, oilada unga tegmaslik va kimlardir bu masalalarga qo'shilmaganligi yaxshidir. Bu yollanma ijrochi ayol ham kelishilganidek shubhani Shahzodning qo'yniga solib qo'ydi. Endi er-xotin orasida ishonchsizlik va nizo kelib chiqishiga ming karra amin edi. Agarda aytilgan, ko'zlangan maqsadga erishsa, va'da qilingan boylikka ega bo'lishini bilar va buning uchun tinmay harakat qila boshlaydi. Ana endi g'ishni qolipidan ko'chirib bo'ldi. Oxirgi natijani bilish qolgandi xolos. Toshxonada pichoq olib kelyapti, olib kelib qo'liga tortaman deyapti. Qo'limni ochaman men o'zim o'zim deyapti. Ochor deyapti. Men ochishingdan qo'rqmayman deyapti. Ochor deyapti qo'lingni deyapti. O'zingiz ham yetkazasan sen deyapti. Menga bas deyapti. Endi bilyapman buni kayfi bor o'zingni bir narsa bo'ladi. Boryapman-da yaxshi gapirib pichoq olaman desam bo'yniga pichoq tirab olib kema deyapti. Kema o'zimni tashayman men unday bunday deyapti. Mansura! To'xta! Yaqinlashma! O'zimni o'ldiraman. Ya o'ldirsang o'ldirolmaysan, menga nima? O'zing ham hayoting ham bir tiyin. Yaqinlashma. Menga hozir hayotni qizig'i yo'q. Shundaymi? O'zimni o'ldiraman. Yaqinlashma. Bu
bo'ldi deyapman, o't bu yoqqa deyapman, chiroyli gaplashib olamiz deyapman, eshikni ochib beraman, ket deyapman, bo'ldi deyapman. Menga deyapman, bosh og'riq kerak emas deyapman. Sen sen bosh og'riqni orttirib olib bo'lding, unday bunday deyapti. Deyapti, nima desa deyapti, og'zidan har xil gap chiqyapti. Sani ona unday, onani gapirib, boshqa qilib, sani ayoling bunaqa yurgan, bunaqa yurgan deyapti. Bo'ldi, jinnilik qilma, o'zingni bos. Keyin yaxshi kelishib olamiz. Pichoqni tashla. Men qochib turaman, sen chiqib ketasan. Meni men zo'qlashayman. Men o'zim bosdim. Uydan chiqib ketasan, men qochib turaman. Senga ishonib bo'pman. Xuddi mushuk sichqon o'ynayotgandek o'yinni boshlab qo'ygan bu ayol endi quturgan shahzodning changaliga tushib qolgandi. Bu muloyimgina yigitning ichidagi ajdarhosi tashqariga chiqib bo'lgan edi. Endi qiz bu telbanamo vahshiy sherdek quturgan yigitdan vahima ko'tarib, jindilik qilibmi, xullas bu vaziyatdan chiqib ketish yo'llarini qidirishga o'tadi. Hali sen, men o'rganing uchun javob berasan, tushundingmi? Javohir uyushtirdi hamma narsani. Biz kelishgandik. Sani ko'zlaringni ochib qo'ymoqchi edi. Sen ham erkakmisan? Manzura bo'ldi. Yotgan xotinni xotin qilib, yana meni fohisha deyishing chalg'ida shu joyda, chalg'igan joyda yugurib boryapman-da, belidan ushlab olyapman bu yoqqa, qo'lida pichoq tushayapman bir qo'limda. Pichoq tushayapman, bu yoqqa olyapsam tushyapti, oshxonani narsalar tushirib yuborish, aralashtirib sindirib yuboryapti hamma yoqda. Bitta tushirayotgan joyimda qo'lida pichoq olayotgan joyimda bo'yniga tortyapman. So'kinyapti-da endi, ushlagan joyimda so'kinib, baqir-chaqir qilyapti, bo'yniga tortyapti. Bu nima bo'ldi endi deyapti, mana deyapti, o'zingga o'zing qilyapsan sen deyapti. Sen bo'ldi deyapti, men davoy dostonim yo'q senga deyapti. Men o'zimda bo'ldi, ayb menda bo'ldi deyapti, kayfim oshib qoldi deyapti. Rashq qilganim uchun mana shunaqa gaplar gapirdim deyapti. Sen kim gapirgan bu gaplarni deyapti. Sen menga shunaqa shunaqa mana shunaqa bola gapirgan edi, shunaqa shunaqa deysan u bu degan. Maqsad nima deyapti? Bu narsadan maqsad nima deyapti? Oilani buzish bo'lganmi maqsad deyapti? Sen bilmayman deyapti. Bo'ldi deyapti, mana shuni yotasan endi shu yerda deyapti. Baqir chaqir qilma deyapti. Bu xirillab qon sachrab yotibdi shu ustulanga sachrab ketgan qoni. Kirib ketyapman, telefonni olyapman. Unga bunga telefon qilyapman tanishlarga, mashinasi bor tanishlarga telefon qilyapman, hech kim ko'tarmayapti, juda kech kirib ketgan, 1-2 orasi kechki. Kiyimimni almashtiryapman, boshqa qilyapman. Chiqib, suv chiqib, suvda yuvinib, boshqa qilib kiryapman kiranda. Qaytib kiryapman, bu jim bo'lib qolgan, juda xirillashdan to'xtab qolgan. Sanjar, ko'tara qol do'stim, ko'tara qol. Ko'tar, ko'tar, Sanjar, ko'tar, ko'tarsang-chi. Sanjar, nega? Nimaga hech qaysing telefonni ko'tarmaysan? Sardor, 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 hech bo'lmasa sen ko'tar telefoningni. Sardor. Sardor, nimaga o'chirib qo'yasan? Keraksan axir hozir. Endi nima qildim? O'ldimikan?
Cınursun, cınursun, cınursun! Bağlaş gerek. Bağlaş gerek. Bağlaş gerek. Bağlaş gerek. Mani şunge macbur kıldılar en. Min lanet senlerge. Min lanet. Min lanet. Min lanet. Min lanet. Min lanet. Min lanet. Döşekçeyi öyle yapmadı ki örpeçeyi üstüge yaptırıp, sudur yapıp, vanna hanı yapıp, geri koyu yapıp. Vanna hanı yapıp, oylanıp oturup, ne mağılışta öyle yapmadı. Fakat, fakat olup kalma. Olup kalma, olup kalma. Fakat olup kalma. Fakat olup kalma. Fakat olup kalma. Ormalar çıkıp ormalar sudralik ketyapti shu. Az borayapman, to'xtatayapman, olib kiryapman, yana mana xona oyoq qo'lini baylab qo'yapman. Hiç gayri ket olmayız. Şimdi mi? Hiç gayri ket olmayız. Yendi şu yerde kolasın. Ölsen yem şu yerde olasın. Tuzalsan yem şu yerde tuzalasın. Sallarda tinç koymayayım. Başka kamalış niyetim yok. İşte gidiyorum inşallah. Oyak kolunu baylab koyup, bana haneye koyup, mana xonaning eshigini sim bilan baylab chiqib ketyapman. Endi ishga qarab ketyapman shu bilan. Kiyimlarimni almashtirib ishga qarab ketdim. O'zi shundoq ham uy qamoqda o'tirgan Shahzod
3 oy qamoqning mazasini totib kelgan edi. Ozodlikdan o'zga shirinroq narsa yo'qligini bilardi. Ammo qonun tomonidan o'ziga berilgan imkoniyatni poymol qilib, yana ham katta jinoyatni sodir etib qo'ygandi. Shuning uchun ham endi sodir etgan jinoyatini, ya'ni dalillarni yo'q qilish payiga tushib qoladi. Ishni dondirganidan keyin yana avvalgidek muloyimgina yigit niqobini kiyib olib, hammani o'zining begunohligiga ishontirish yo'liga o'tib olishni reja qiladi. Sen yo'qotish o'ylashim kerak. Hayoldan ketmayapti-da bu borganimcha o'ladi. Qayga ko'maman buni? Nima qilaman deyapman. Shu yerdami? Aha, o'sha yerdan. Bo'ldi. Ey! Nega meni so'yding? Nega meni so'yding? Nega so'yding? Qoch! Nega? Yaqinlashma! Nega meni so'yding? Ey! Yaqinlashma! Nega so'yding? Ey! Meni sen o'ldirding! Ma bo'ldi! Yaqinlashma! So'yding! Ey! Yaqinlashma! Jini bo'lib qoldingmi o'zingni bos? Ma bo'lyapti? Menga qara. Ey, nima bo'lyapti? O'zingni bos. Yaqinlashma. Tur. Tur. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Yaxshimisan? Sen ketur, bor, bor. Bo'pti, yur, ana uni qilish kerak. Bos. Bunaqada qachon bo'lamiz? Kızım bir kurdun yaptı mı? Gece yakış uklama yanımda böyle yapı çekil. Hey, keli yapsan mı? Hazır. Hey, bol tezsiz topşırışımız keri. Ketiyemme, ketiyemme. Kesalini kança yaşırma, istmasi oshkor qiladi deyishganidek, e'tiborli qo'shnilarning oddiygina shubhalari bilan bu jinoyat oshkor bo'lishini kim bilibdi deysiz. Ichki ishlar xodimlarining har bir berilgan ma'lumotni beparvo qaramay chuqur o'rganishlari natijasida qanchadan qancha jinoyatlarning oldi olinadi. Chiqyapman, kutib turing. Uzr, hozir sizga qaytaraman. Assalomu alaykum. 102 mi? Orada ketaman deb turganimdan 10 minut oldin telefon bo'lyapti. Telefonimga mahallamiz uchastka bo'yi telefon qilyapti. Qaytasan bo'lyapti. Shunaqa shunaqa joyda ishlayman deyapman. Desam, bo'lib turib tura hozir ketyapman men. Alo. Ha, tuzukmisan? Assalomu alaykum, uyda yaxshimisiz? Ha, yaxshi, qayerdasan? İşdamanki. Sen ishxonada bo'lib tur. Men hozir oldinga boraman. Xo'p.
sezdim şekilde. Hayolda bu narsa yok. Ben hali bilişken yok da böyle yapın. Bol kelorin de yapın. Naşta olup duramam de yapın. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Yakşı mısın? Yakşı Rahman. Dişliyim eki ne oldu? Ben senge... Bundan ki Cem Yürgün... Artışı hareket kamayken demeyen mi tamam? Düşünmedim. Ne oldu ki? Hamasını düşündürüp sen. Manzura Sabirova kim? Ne oldu dedi yaptı. Ya ne oldu dedim. Şunaka hayalini ismemi diyordu. Meşnaka aldısam. Palançı kim diye. Diyordu ki hayal gerekti kirli. Demek beleşipti de yaptım. Ne oldu bunu geri yaptım. Ne oldu dedi yaptı. Şunaka oldu dedi yaptım. Soyuldu dedi yaptım. Sen ne maksat buldun Ersel ya? Uzun her bir bilen buldun ya. Ben tırayım mı deyip ben. Sen banseye git dedi ya. Banseye de ok geç dedi ya. Unuttum. Kasalhane kop geçti. Yürümem bile. Yakşayam ki vakti de içki işler tomonidan o'rganilgan ve vaqtida oldi olingan bu jinoyatda o'ljaga allaqachon aylanib bo'lgan bir insonning hayoti qutqarib qolindi. Jinoyat sodir etuvchining esa yanada og'irroq sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatining oldi olindi. Qilingan jinoyat uchun esa endi qonun oldida javob berish kerak. Bir bor boshi borib devorga tekkanida o'ziga xulosa chiqarmagan shaxsot mana ikkinchi marta bir necha yillik umrini o'zi yo'qqa chiqardi. Endi qanchalik jinoyatini yashirishga, o'zini oqlashga urinmasin, uning aslida kimligini, qanaqaligini qonun allaqachon aniqlab bo'lgan edi. Men xonaga borib o'tiribmiz, endi yerdan javob kelishini kutib turibmiz. Yo'q, o'zi operatsiyadan chiqqan, tikishgan bo'ynini boshlag'ilishgan, tirik qolgan. Tirik qolib, tirik qopda tergovni boshlaymiz endi. Olib kirishdi. Tergov qilayotgan joyda prokuratura tortdi. O'zimizni melsaxona operlar tergovni boshlaydi. Prokuratura tortdi meni ishim. Prokuraturaga o'tdi tergovchi. Prokuraturada tergov boshlandi keyin. Mana kechgacha shu yerda turdim. Tergov bo'ldi, boshqa bo'ldi. Hamma yo'q, shunaqa bo'ldi. Aytib berdim rostdan. Maqsad nima maqsadda bo'ldi dedi. Bilmayman nima maqsadda bu narsalar gapirdi dedim. Mashinaqa bo'ldi dedi. Afsusdaman. Hayotda afsusdaman. Ha, belki bu narsalar bo'lmaganda hozir farzandim yonimda, oilam yonimda. Farzandim yetarar, aylantirib yurib. Do'konga boraman, teshikalat qo'liga olsangiz qanaqa xursand bo'ladi farzand. Kızım şu özümüzde Farg'ona viloyati Quva tumanida tug'ildi. Birinchi kuni soat 2'de roddomga boryapman. Roddomga boryapman 2'de. Soat 4'ga tug'ildi. Soat 4'de ertalabda tug'ildi. Birinchi farzandim. Endi birinchi farzand hammaga boshqacha tuyulsa kerak. Hozir mana 1.5 yosh bo'ldi. Telefonga chiqsam, dabar yapti. Farzandim 1 kilo 650 gram tug'ilgan. Hayotda kichkina tug'ilgan. 3 kun ko'rmadim. 3 kun endi onasiga ham berishmadi. Onasiga ham berishmadi. 3 kun deganda shu ko'rsatishmayapti. Urush janjal qilib kirdim roddomni ichiga, doktorga urush janjal qilib yurib ko'rsatasin. Olib kirdi, kirdim, ko'rdim. Ko'rib qizimni rasm yolib rasmini ko'rib turaman uyda bo'ladi. 15 kunda roddomdan olib chiqdim. Kechasi kelinimiz uxlaydi, uxlar deyman. Qarab yotaman o'zim. Bu narsalar bo'lmaganda ko'p o'ylanib o'tiramanda. Mana birinchi marta hozir yuryapti deyapti. Yurganini hali ko'rganim yo'q. Qadam tashlab yiqilgan payti yoniga borib turgizishdi. Orzu qilasizmi? O'sha narsani yoniga borib turgizib dur qizim deb yonda qo'ldan yetalab ko'chaga yurish
Şu narsalar var su. Mertten Xudo xohlasa çıkıp etsem endi. Şu ailem yanında olamam daim endi. Bu narsa endi bir yerden çıkanımdan keyin ancha qadrli bo'lib tuyuladi odamga endi shuncha narsadan mahrum bo'ldim-da. Farzandim yurishini ko'rishdan, birinchi marta dala deyishini o'z qulog'im bilan eshitishdan shu narsalardan mahrum bo'ldim-da. Shu narsani onam onam kechirdi lekin, o'zim hali kechirganim yo'q. Sabab, kechirmaganimga sabab mana shu narsalardan o'zim mahrum qildim-da. Oilamni xursandchiligidan, ota-onamni, men baxtimni ota-onam ko'radigan paytlarda men mana shu joylardan. Hashinchu o'zim hali kechirganim yo'q, men ota-onam kechirgan bo'lgani bilan oilam kechirgan bo'lgani bilan hali o'zimni kechirganim yo'qman. O'z aybi bilan yoshgina qizalog'ining erkalanib dada deyishidan, xotinining mehridan mahrum bo'lib, yolg'izlik olamida yakka o'zi o'tirib jazosini o'tashga majbur bo'ldi. Shu o'rinda essiz yoshlik va essiz umr deyishdan boshqa so'z topolmaysan kishi. Fikr qiling, sizning birgina xatoingiz onangizni qaritadi. Sizning birgina xatoingiz bir ayolni beva qiladi. Unutmang, sizni birgina xatoingiz tufayli norasida go'daklar yetim bo'ladi. Ular kechalari yig'lab, sizni qarg'ashidan oldin to'g'ri yo'lga qayting.